Salam verdik aziz muhlis. Bugün sizler bilen Muz Yurak multfilmdeki xatoliklarni görüp çıkamız. Bu multfilmde siz ilgamagan juda köp xatolikler mavcud. Eğer tayyor bo'lsangiz, biz videonu başladık. Multfilm başında Anna darvozalar ochilayotgan paytda divanga çıkıp uzoqqa sakradi. O yerde qarasangiz divan bor, ama keyingi kadrda divan yok. Anna hoş kuylayotgan paytida haykalni olib uloqtirib yuborayotganda haykal yotiq holatda uchib ketayotgandi, ama tortning ustiga u to'g'ri tushadi. Hans va Anna mayoqning ustida raqsga tushayotgan paytda qayiqda ularning soyasini ko'rishimiz mumkin. Ha, ularning soyasi ko'rinyapti. Ama ularning oyoqlari ostida hech narsa yo'q. Ular xuddi havoda suzib yurayotganga o'xshaydi. Qochib ketgan Elsa tog'da sehr yordamida Olfni paydo qiladi. Biroq keyingi kadrda u yo'q. Qorbolada ham xatoliklar bor. U qordan bo'lgani bilan ammo rezinaga o'xshaydi. Bu yerda u Anna bilan yonma-yon turadi. Keyingi kadrda esa u yo'q. Balki siz uning yonida turgan deb o'ylarsiz, biroq yirik planda ham u ko'rinmaydi. Anna va Elsa gaplashib turgan paytda Annaning bosh kiyimi bo'ladi. Maxluqning qo'lida turgan paytda ham uning boshida bosh kiyim bo'ladi. Lekin ular zinadan tushib ketayotgan paytida uning bosh kiyimi bo'lmaydi. Yerga tushgandan keyin esa yana paydo bo'ladi. Yigit va qiz jardan tushib ketayotgan paytida ular bir-biriga arqon bilan bog'langan bo'ladi. Ular yerga tushgandan keyin esa ikkalasida ham arqonlar yo'q. Keyin esa jangchilar maxluqning qo'liga o'q uzishadi. Ammo keyingi kadrda o'qlar yo'q. Bu askarning oldida hech narsa yo'q. Biroq keyingi kadrda uning oldida qurol paydo bo'lib qoladi. Hans yugurib ketayotgan paytida uning belida qurol bor, ammo keyingi kadrda uning belida qurol bo'lmaydi. Kristof bilan bug'u qorda o'z izlarini qoldirib ketishyapti, ammo keyingi kadrda izlar ko'rinmaydi. Bu hali hech narsa emas. Bug'uning ortida qasr ham ko'rinmaydi, ammo kerak paytda yana paydo bo'ladi. Filmning oxirida Hans ulkan muzning ortida yotadi, ammo keyingi kadrda muz ham Hans ham yo'q. Shu bilan video tugadi. Agar video yoqqan bo'lsa like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang.